jentralar hammasi 8 9 a уже bildinglar naqd 10 ta jentrani Hoji Murod ukamiz mashtiga dom yoki bo'lmasam bozordan olganlarga berib yubormoqchi. Eng qizig'ini aytaman, сразу aytib qo'yay, qizuv joyini, shirin joyini. Hoji Murodni profilini Instagramdagi profilini atpetga qilib qo'yaman-u. 3 ta kvartira beryapti. Kim podpiska tashlasa, o'sha podpischiklarni orasidan g'olibni aniqlab 3tadan birini yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Dom qatta? Dom mana turibdi dom. O'zimizdan dom. A menga qo'shni bo'lasizlar. Men mana shu domdan olganman, 2-chi qavatidan bir xonali dom olganman. Jentrani men ham yutib olishim mumkinmi? Ha, dom olganlar, bozor 2-chi qavatidan do'kon xarid qilganlar. Mana bu bozor aytasizda. Hop. 28 sentyabr kuni 2-chi qavatimizda suvdan startini boshlaymiz. Narxi shu 1-chi etajdagi katlovan narxi $600 chiqamiz. $600 katlovan paytida shunaqa narx edi, hozir bitgan tayyor do'konlar shunaqa. 2-chi etajdan. Hozir kim birinchi sotib olsa yaxshiroq joylardan olar ekan demak. Bor, hozir hamma narsa ochib turibdi. 2-chi etajda ham 1-chi etajga o'xshab chegaralangan son sotamiz. Ha. Bozor ma'muriyati nomida 70% qoladi. O'zingizda qoladi, qolganini arendaga bermoqsizlar. Xo'p, yana bir savol. Xalqda baribir hozir pul ko'p emas. Bor pul yomon emas. Nu bo'lib berishga oladiganlarga sharoit qilib bera olamizmi? Qilib beramiz hocam. 1 yilgacha bo'lib to'lish qilib beram, to'lash qilib beramiz. Ustiga ham shu narsa $600 naqdga ham 600, 1 yilga ham $600. Dollarda emas, so'mda to'lanadi. So'mda to'lanadi. Inflyatsiya oshib ketsa ham unga qaralmaydi, kelishilgan dollar bo'yicha so'mda qilinadi. Mana bugun 12700 mi bo'ldi, shu kursdan uriladi bo'ldi, ketdi. Vay. Yana nima yengilik qilyapsiz? Bu paka shu mana bu jentralarni muddati har 2 haftada bittadan o'ynab boraman. Kutib turmaydi. Har 2 hafta o'ynayveradi. Qachon bozor bitishini kutmasdan. Kutilmaydi. Shuning uchun ham Hoji Murodni men profilini atmetga qilib qo'yaman, pastlarini yozib qo'yaman. Shunda teringlarda Instagramga kirib obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bu video YouTube uchun, Instagram uchun qo'yamiz. Bunaqa imkoniyat yo'q. Biz uchun men o'yladim, uy hali ber bitmasa kerak deb. Esingizda bo'lsa, yilni boshida do'gol qildik-ku. Yilni boshida emas, bahorlarda qildik. Martga. Katlovan edi, mana. Ko'rib turganingizda uzun nechinchi qavati? 9. 9 devor. Uzunchi qavati, ey. Gap bo'lish mumkin emas. Yana bitta narsa, mana shu tomonni ko'rsating ekan. Botta chorraha, ya'ni Food City'ni kim biladi? O'sha chorraha. O'sha chorrahaning X obrazli biyo tomon. Biyoga chorvoga chiqib ketiladi, vodiyga chiqib ketiladi, bu ko'cha To'ytepaga chiqib ketiladi. Так что проект juda ham katta. O'z do'konlar to'g'risida bitta ma'lumot bering. Necha gektarlik joy, nechta do'kon tushgan? Butun kompleksimizda 54 gektar hududda joylashgan. Undan 10 gektari turar joy majmuasi, qolgan 44 gektari bu bozor maydoni bo'ladi. Bozorimizda 7000 ta do'kon, turar joy majmuasida 6,5 mingta xonadon bor. Menda bir savol tug'ildi-da. Do'konni hammasini sotib olmasdan, o'zingizlarga olib qolib, arendaga beramiz deyapsiz-da. Bu yaxshi narsami? Kim uchun yaxshi bu? Tega o'zi kak biznesmanga ham yaxshi. Lekin misol biz uni birinchi uchun nima qilganmiz? Misol biz katta-katta joy olib qo'yganmiz. Katta brendlar borib 10 ta odam bilan gaplashib, 10 ta do'konni arendadan gaplashmaydi. Misol katta brendlar risk ham qilmaydi boshida bozorga kirishga. Men unga kerak bo'lsa 1 yil, 2 yilga tekinga beraman. Katta brendlarga, mahalliy brendlar bor, kiyimda ham, qurilish mollarida ham hammasiga tekinga berib magnit qilib chaqirishim kerak. Ha, bu bozori yurib ketishi uchun ham o'zingizda bir nechta do'konlar baribir bo'lishi kerak ekanda. Gap yo'q. Hozir mana betonlarni ko'ryapmiz. Mana anti betonlar quyilayotgan ekan, ko'rib chiqdim. Mana shu polni oxirgacha beton bo'ladi. Oxirgacha 8 metr, bunaqasiga 70 metrlik parkovka. 8 metrga 70 metrlik stoyanka parkovka. Вообще uy orqa tomonidan ham parkovka bor. Parkovka juda muammo O'zbekistonda, bilasizlar, bozorlarda ayniqsa bu yerda unaqa muammo bo'lmaydi. Yo'lni bo'yida bo'ladi. Odam gavjum. Tanasa aytaman, hattoki mana mana shu bozorni kim sotib olsa ham ertaga uydan muammo, kvartiradan muammo bo'lmaydi, chunki bet o'zi qishloqlik zona edi, domlar bo'lmasdi. Mana dom tushyapti. Hozir mana shu domlardan nechta tushgan? Nechta xonadon? 6,5 mingta xonadon. 6,5 mingta xonadon. Ey, men to'g'risi, ertaga mana shu bozor ishga tushgandan keyin bozorchilar har qattadir tunab qolish kerak-ku. Men arendaga beraman deb olganman, yashashga olmaganman, shuncha bir xonali olganman. U yoqda nechta dom qolgan? Bu yoqda hozir bizda o'zi 55 ta podezimiz bo'lsa, 30 tasini ochganmiz. 30 ta ochganimizdan 2-3 ta qolgan. 2-3 ta qolgan. Bitta zo'r savol keldi-da. Yaqinda bilsanglar, bitta e'lon berdim. U e'lon tugadimi, tugamadimi, hozir Hoji Muroddan so'rab olamiz. Ya'ni 10 million boshlang'ich to'lov to'laysiz. Qolganini keyin har oyda 10 million 10 milliondan yopishga kelishuv asosida bir do'konni uylarni ochgan dis.
u hali ham kuchdami yoki to'xtadimi? To'xtagan, o'shanda ham aytib o'tganmiz. Ana chegaralangan muddati bor edi, 1 haftaning ichida qilganmiz u aksiya. 1 haftada bo'lgan, esimda bor. Endi qaranglar. Yana aytaman. Patiska tashab qo'yishingiz kerak nima uchun? Ora-orada shunaqa aksiyalarni e'lon bergan paytda xabarsiz qolib ketmanglar. Lekin mana bitta narsani aytib o'taman, mana o'sha payt e'lon qildik mana shu aksiyani, lekin kelganda bizda sharoitlar ko'p. Bir boshlang'ich to'lov buncha to'lab oyma-oy bunaqa o'sha 10 million, 12 millionligimdan ko'ra eski o'zimning aksiyalarim deyi variantli ko'proq yoqdi, ma'qul keldi. Chunki masalan 10 million oyiga balandlik qiladi. Birinchi to'lov 50 million qilsa, oyma-oy 4 million bo'lib qoladi. Shunaqa variantlarga o'tib ketdim mijozlar bab. O'shanga men masalan talab kuchli bo'lsa yana ochardim u aksiyani. Yo'q, talab unaqa kuchli emas. Talab odamlar oyma-oy kichkinaroq bo'lsa, birinchi to'lovi ham 60 million uy uchun unaqa katta narsa emas. Ha, o'sha variantim yaxshiroq. U variantlarim bor hali ham. Keyin bir bitta videoingizda ko'rgandim. Ya'ni davlat ishchilari uchun bitta bir foydali narsa qilaman degan o'sha kuchdami? U kuchda. Gapirib bering shuni. Ustozlar, doktorlar, davlat ishxonalarida ishlaydigan barcha xodimlarga bizda chegirmamiz bor. Qanaqa? Qanaqa to'lov turini tanlashdan qat'iy nazar 500 ming kvadrat metrdan shunda ochiladi. Vau. Foydalanamiz. Telefon raqamlarini qoldiramiz va Instagram sahifasiga obuna tashlash esdan chiqib qolmasin, chunki yengiliklarning dodalari o'sha profilda bo'ladi. Rahmat sizga.